assalomu alaykum. Sizlarga 4000 ta kanalni qanaqa qilib bepul ko'rishligini hozir ko'rsatmoqchiman. Mana kanallar ro'yxatini hozir ko'rsataman sizlarga. Mana bu kanallar emas, bu kategoriyaga bo'lingan holatda har birida 400 ta, 300 ta, 100 ta kanallar bor ichida. Общий 4000 ta kanal bor. Buni qanaqa qilib hozir o'rnatishni qayerdan bu programma ko'chirib olishini ko'rsataman. Birinchi bo'lib fleshkadan, mana bu fleshkadan bir boksni ulaymiz. Bir boksni ulagandan keyin mana bunaqa fayl menejer kiramiz. Fayl menejer kirib mana hozir men shu papkani ichida turibdi. Mana OTT navigator mana. OTT navigator ichiga kirdim. Ustiga OK knopkani bossam ustanovi deydi. Ustanovka qo'yamiz. Men ustanovka qilganman. Hozir mana endi ichiga kiraman. Qanaqa o'rnatish kerakligini. Qiyin emas, Nasr aka. Birinchi shu narsalar chiqib keladi. Birinchi bo'lib mana Spisok provider kiraman. I Free TV'ni topasiz mana. Free TV. OK. Bu yerda pre minit qo'yasiz mana. OK. Hozir mana 3960 ta kanal ekan mana. Zakrit. Vernutsa orqa qaytamiz. Bo'ldi mana. Tayyor. Emo tomosha qo'yasizlar. Silkani Telegram gruppangga tashlab qo'yaman. Programmani shu yerdan ko'chirib yuborasizlar.